mutoladan uzoqlashganim sari Alloh meni odamlar bilan jazoladi. Marvon Rifoiy. Haq ekanini doim ta'kidlayveradigan kishi qaysar bo'ladi. Xatosini e'tirof qilgani esa oqil bo'ladi. O'zi haq bo'la turib, xato qilganini tan oladigan kishi esa uylangan bo'ladi. Ay maniyog'i. Odamlarda fisqi fujur va zulm kuchaygani sari Alloh ham ular ustida ofatlar, rizqi tanglik va qimmatchilikni kuchaytiradi. Bu amallarga yarasha jazodir. Ibn Qayyum.